Mehmonlar aytgancha, bilasizlar, manda har doim sovg'alar har doim beriladi. O'shaning uchun unutmaymiz, aktivni to'xtatmaymiz. Man постоянно kuzatib yuraman, qarab yuraman, заметка mga yozib yuraman. Eng aktiv qizlarni, albatta, balki bir oy, balki 2 hafta, balki 2 oy kuzatarman, lekin обязательно kutilmaganda syurpriz qilib, отметка qilib yuboraman. O'sha eng aktiv qizlarimga sovg'a berib boraman, kremlar beraman, сыворотка lar beraman har xil. Balki eng aktiv, zo'r aktiv, zo'r kommentlar yozgan qizlarga вообще SPF ham beraman, xudo xohlasa. Постоянно berib boraman, bilasizlar. Endi ko'pincha ko'rsataman, ko'pincha, наверное, ko'rsatmay, o'zi ko'z qilishni yomon ko'raman. Ehson, sovg'a berganda ko'rsatishni, to'g'risi, yomon ko'raman, но sizlarga ba'zan motivatsiya bo'lishi uchun ko'rsatib qo'yaman. А так, aktivni to'xtatmanglar, man doim kuzatib boraman.